Assalomu alaykum ahli YouTube. Bugun sizlar bilan Koreyaga kelishni top 3 ta eng oson yo'li haqida gaplashamiz. Hozirdan kanalga bemalol obuna bo'lib qo'yasizlar, chunki bu kanalda Koreya haqida sizlar uchun qiziqarli va foydali ma'lumotlar joylab boraman. Demak, tayyor bo'lsanglar, qani ketdik. Koreyaga kelishni 3-chi oson yo'li. Qaranglar, sizlar biznes viza orqali, ya'ni D8 viza orqali kelishinglar mümkün. Bu oson bo'lgani bilan lekin qimmatroq turadigan yo'li hisoblanadi, chunki Koreyada o'zingizlarni nomingizga firma ochtirasizlar va u firmaga 100 ming dollar miqdorda investitsiya kiritishlarga to'g'ri keladi. Koreyaga kelgandan keyin u viza bilan u pulni yetib ola olmaysizlar, menimcha. U pulni oborot qilishingiz kerak, ishchilaringizga to'lasangiz bo'ladi, shunaqa narsalar qilsangiz bo'ladi, lekin naqd pul ko'rinishda sizni yechib yana O'zbekistonga qaytarib jo'natib yubora olmaysizlar. Agar unaqa qiladigan bo'lsangiz, vizalar atmen bo'lib ketib qolishi mumkin. Ikkinchi eng oson yo'li bu E9 vizasi, o'sha hamma bilgan E9 vizasi, ya'ni mehnat shartnomasi orqali Koreyaga 4 yil nechdir oyga kelsangiz bo'ladi. Bunda birinchi o'rinda sog'lom bo'lishingiz kerak bo'ladi. Oldin sudlanmagan va Koreyadan deportatsiya bo'lmagan bo'lsangiz, shu migration.uz sayt orqali kirib, qachon qayerda imtihonlar bo'lishini ko'rib turib, borib birinchi o'rinda jeton olasizlar. Keyin topik anaqa testlar bo'ladi. Shu testlardan o'tasizlar va sizlarning nomzodingiz Koreyaga beriladi va birorta firma, zavodlar sizlarning nomzodingizni tanlab, приглашение jo'natadi O'zbekistonga. Va sizlar elchixonaga borib, приглашениеni topshirib, Koreyaga vizani olib kelsanglar bo'laveradi. Koreyaga kelishning birinchi eng oson yo'li bu yoshlar bob student bo'lib kelish. Men ham student bo'lib kelganman. Sizlar til kursiga, magistraturaga va bakalavrga student bo'lib kelsanglar bo'ladi. Agar sizlarda TOEIC yoki IELTS darajalari bo'ladigan bo'lsa, kelishingizga yanada osonroq bo'ladi. Bu yerda bitta eng qiyin joyini aytib o'tib ketaman. Bankshot qilish. Hozirda til kursi uchun 3 oy davomida 20 ming dollar pul bankda sizning nomingizda turishi kerak. Bakalavr yoki magistraturalar uchun adashmasam 10 ming dollar turishi kerak. Til kursiga 20 ming dollar turishi kerak. Shunaqa meni bilganim, balki o'zgargan bo'lishi mumkin. Koreyaga kelishning 3 ta eng oson yo'li bilan tanishib chiqdik va bitta sizlarga zo'r maslahat beraman. Buni to'g'risi hech kimga aytmanglar, ancha-munchasiga aytmayman. Koreyaga kelmoqchimisizlar? Seriozniy, mana niyat bormi? Mana shu yerlarga kelib, ishlab, aylanib yurish niyat bormi? Koreys tilini o'rganinglar. Koreys tilini o'rganinglar va yana aytaman, Koreys tilini o'rganinglar. Chunki Koreys tilini o'rganish mobaynida siz atrofingizda Koreys tilini o'rganayotgan va Koreyaga borishga shijoati baland yoshlar bo'ladida, kanallariga tushib qolasiz, o'zingiz bilmaysiz, qanaqa qilib Koreyaga kelib qolganingizni. Ular ham Koreyaga ketamiz deb harakat qilishayotgan bo'ladi. Manaqa yo'li bor ekan, manaqa yo'li bor ekan, manaqa qilib ketsak bo'lar ekan degan gaplarni eshitasiz, u yoqdan bu yoqdan eshitasizda va o'zingizga ma'qul bo'lgan yo'lni tanlab, ularga qo'shilib siz ham Koreyaga kelishingiz mumkin. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, like tugmachasini albatta bosib qo'yamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Aytgancha, keyingi videoda qaysi mavzuda sizlarga yoritib beray, kommentariyada yozib qoldiringlar. Paka-paka.